keyin jinsiy aloqada bo'lib keldik. Biz shu yerda jinsiy aloqada edik. Uning sheriga javohir u yerdan kelib, shu yerga kelib, videoga oldi, telefonni fonar yonida uylagan edim men, lekin u videoga olayotgan ekanda. Bir kun amasini qarindoshi Javohir degan bacha kelib videoga oldi, u ham men bilan birga bo'lishga harakat qildi, lekin men unga yo'l qo'ymadim. Javohir videoni tarqatib bo'lgan, lekin yana menga aytibdi, agar men bilan bo'lmasang videoni tarqataman dedi. Keyin Abubakir bilan dekabrgacha gaplashdik. Keyin uydagilar bilib qoldi. Yanvardan boshlab gaplashmay ketdik. To aprelgacha gaplashmadik. Apreldan boshlab maygacha gaplashdik. Yana gaplashmay ketdik. Ungacha Javohir ham yozib turasdi, birga bo'laylik. Masalan, yigit